Xalq bilan muloqotning muhim vositasiga aylangan sayyor qabullar nafaqat aholidan tushayotgan shikoyat va arizalarni ko'rib chiqish, ularda ko'tarilayotgan muammoli masalalarni shu joyning o'zida tegishli organlar bilan hamkorlikda hal etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Kuni kecha Yangiliklar tumani 2-sektor hududiga qarashli Navoiy va fuqarolar yig'inida Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining o'rinbosari, adliya katta maslahatchisi Oybek Shamuratov tomonidan sayyor qabul o'tkazildi. Uchrashuvda sektor rahbari tuman prokurori Shakir Matyakubov, ovul fuqarolar yig'ini mas'ullari va faollari, korxona tashkilot rahbarlari ishtirok qildilar. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining o'rinbosari, adliya katta maslahatchisi Oybek Shamuratov yig'ilganlarning taklif va muammolarini alohida yakka tartibda tingladilar. Aholidan kelib tushgan muammolarning aksariyati tibbiyot va bandlik masalalari bo'ldi. 2-sektor hududida istiqomat qiluvchi, nogironligi bo'lgan va yoki farzandining nogironligi yoki doimiy tarzda davolanishi lozim bo'lgan kasalliklarni davolash uchun moddiy yordam so'radilar. Bilasizmi, ayrim hollarda guvohi bo'lamizki, tanasi sog'-salomat bo'lgan fuqarolarning ayrimlari arzimas bahonalar sababli ishlamaydilar va yoki og'ir bo'lmagan, oylik maoshi yaxshi bo'lgan ish qidiradilar. Biroq bugun sayyor qabulda nogironligi bo'lsa ham, ma'lum bir ish bilan band bo'lishni, oilasiga oz bo'lsa ham daromad kiritishni istagan fuqarolar ish so'rab murojaat qilishdi. Shuningdek, 2 yil oldin ayrim sabablarga ko'ra nogironlik aravachasiga mixlanib qolgan fuqaro oliy ta'lim muassasasida 4-chi bosqichda tahsil olayotgan farzandining faqatgina bu yilgi kontrakt pulini to'lashda yordam berishni so'radilar. Yordam bersanglar, shu ish bo'ladi, velosiped bormi? Son kontrakt masalasi bor, qizim 4-chi kursini. Bandlik masalasida murojaat qilgan fuqarolardan biri Zumrad opa Bekchanova farzandlari band bo'lishi uchun matokultivator va tikuvchilik mashinasini subsidiya asosida olishni so'radi. Oilada hammasi nogiron, guruhdamiz o'zim ham onkologik kasal bo'yicha shu bo'yicha keldim. Balam yer so'radi, mototsikl so'raydi, galini ham tikadigan mashina so'raydi. Shuningdek, sayyor qabulda yer, mulk solig'i va kadastr masalasi bo'yicha yuzaga kelayotgan boshqa masalalar bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlarning barchasi diqqat bilan tinglanib, o'rganilib chiqildi va ularning aksariyati shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. Yechimi ma'lum bir vaqt talab etiladigan murojaatlar tegishli tashkilotlar tomonidan ijrosi nazoratga olindi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan xalqni eshitish, aholining talab va istaklarini ro'yobga chiqarish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylandi. Pirovardida aholini yillar davomida qiynab kelayotgan muammolar, bu kabi sayyor qabullar davomida muammolar o'z yechimini topmoqda. Shu bilan birgalikda fuqarolar va yoshlarning adolat izlab idorama-idora yurishi yoki markazga ovora bo'lib kelib ketishining oldini olib, muammoni joyida hal qilish imkonini bermoqda.